16-19 aprel kunlari Toshkent davlat transport universiteti yirik anjumanga mezbonlik qildi. Ya'ni temir yo'l tizimidagi muammolar, yechimlar, istiqbollarga qaratilgan 4-xalqaro ilmiy texnik forum o'tkazildi. Ahamiyatlisi mazkur tadbir bir qator ma'ruzalar, panel sessiyalar, texnik ko'rgazmalar bilan soha vakillari uchun o'ziga xos tajriba almash maydonini yaratdi. Yirik shaharlar o'rtasidagi muntazam qatnovlar, shuningdek logistika xizmatlari bozorida ham transport tizimi, ayniqsa temir yo'l qatnovlari asosiy vazifani bajaradi. Oddiy qilib aytganda, yurtimizga kelgan sayyohlarning aksariyati tarixiy shaharlarga temir yo'l transport orqali yetib oladi. Poytaxtning o'zida qolganlari ham metro xizmatidan foydalanadi. Bu orqali ularning yurtimiz haqidagi dastlabki taassurotlari shakllanadi desak adashmaymiz. Demak, ushbu tarmoqning qulay, sifatli va xavfsiz bo'lishi har tomonlama muhim. Shundan kelib chiqib 3 kunlik anjuman davomida ishtirokchilar sohadagi bir qator og'riqli nuqtalarga ilmiy yechimlar taklif qilishdi. Hozirgi kunda respublikamizda temir yo'l transporti bilan bog'liq muammolarga yechim topish maqsadida, shuningdek hozirgi kunda transport sohasiga innovatsion yechimlarni berish, bundan tashqari ilm bilan ishlab chiqarishni integratsiyasini yo'lga qo'yish maqsadida o'tkazilmoqda. Ushbu nufuzli anjumanda mahalliy mutaxassislar bilan birga 35 dan ziyod xorijiy ishlab chiqaruvchi korxonalar, oliy ta'lim muassasalari va ilmiy markazlar vakillari, yetuk olimlar ishtirok etdi. Bu uchrashuv davomida biz o'sha temir yo'l infratuzilmasini rivojlantirish, vagonlar parkini saqlash va infratuzilmani holatini saqlash, raqamlashtirish masalalari bo'yicha muhokamalar olib borilmoqda. O'zbekiston temir yo'llarini rivojlantirishi, yurtimizdagi o'sha tranzit salohiyatini oshirishga juda ham katta hissa qo'shadi deb o'ylayman. Anjumanda urg'u qaratilgan jihatlardan biri bu interyer va eksteryer masalalari bo'ldi. Chunki dunyo tajribasida ham yo'lovchi vagonlarining dizayniga alohida e'tibor qaratiladi. Unda foydalanilgan har bir element milliy va zamonaviy, asosiysi qulay muhitni aks ettirishi talab etiladi. Shundan kelib chiqib smart texnologiyali vagonlar sonini oshirish mavzusiga alohida ahamiyat qaratildi.